sal shoshilmay turasizlar endi. Xudoga ozgina ataganlar bor ekan, sal. Birimiz shunday tursalar hozir javob beramiz. Rahmat hammangizga. Salomat bo'ling. Qani xudo bo'y chiqdilarmi? Xudo bo'y shu bo'lsalar kerak. Qani xudo bo'y? Akmal qo'lab keling. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh muborak. Qani xudoning ikkinchisini chaqirganlarni so'rashib qo'ysin. Duo qiling. Hozir so'rashib qo'ysin keyin. Keyin duo qilamiz. Qani ha baraka. Ha nikoh abadiy bo'lsin bolam. Ilohi omin. Ilohi omin. Xayr barakat, davlat ziyoda kam qilmasin, boy qilsin, kasb koringlarga, umringlarga, rizqinglarga Alloh baraka bersin. Sizlar Xudoning ahilligi abadiy bo'lsin. Bolalarimiz baxtli, saodatli bo'lsin, ser farzand, ser davlat bo'lsin. Bolamiz bu yoqdan kirib borsin, ketdan davlat kirib borsin. Hammanglarning tanjaninglar sog' bo'lib, umringlar uzoq, yaxshi to'ylik etsin. Hammanglarga rahmat, yaxshi to'ylar qilinglar. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin xudolar. Rahmat hammanglarga, salomat bo'linglar. Xudo. Xudo kerak, xudo. Xudo bu. Xudo bu. Duo qilaver, qandoq yoqdi. Nizomboy kel. Hurmat. Nizomboy kel. Hurmat kel. Keling, Hurmat aka, keling. Onasidan berganmiz, hammasi qo'shganini qo'sha badavlat bo'lib qolgan. Ota-onalari, bolalari, uylari, hamma rohatlari.